Assalomu alaykum, do'stlar. Assalomu alaykum, do'stlar. Mana bugun beximizni terishni boshladik. Kuzatib turinglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk bosib, do'stlaringizga kuzating. Shunaqa bexlarni ko'chatlaridan bor, telefon qilaverasizlar. Подписка ni bosinglar, qaranglar. Oh, bexini katta kattaligini bo'ylab juda yumshoq, juda shirin bexili. Qaranglar, quyib yuborgan. O'zimizni uyda, mana o'zimizni uy. Shuni ko'chatlaridan bor, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar 91 659 23 02. Farg'ona viloyati, Quva tumani. Sog' bo'linglar, do'stlaringizga uzatib qo'yinglar.